Men savol bergan edim o'sha yerda yig'ilishda. Nima sababdan Mo'ydin Xo'jayev shu yerga ketyapti? I Shohjahon Abdullayev nima uchun ketyapti? Mana o'z anaqasini topdi Najidasi. Sizga qolganda ushbu tarkibni jahon chempionatiga olib kelarmi dedingiz? Mani ichimda sir bo'lib qola qolsin. Lekin men aniqini aytaman. Endi bitta narsa, bu shaxmat emas, bu boks. Hamma aytadi, u olimpiyski chempion. Chempion mira u yoqda, u ham odam, u ham inson. Men shu narsani aytmoqchi bo'ldim majlisda, lekin qo'ydim o'zimda ushladim. Shohjahon Abdullayevni o'tirgan o'rindig'i sinib ketdi. Kim, nima qayiqqa o'tirdi? Uje Amerikaga kim o'tirganini biz ko'rdik-da, o'q dedik-da, sirasi, o'q dedik-da. Bormi, u bilan urushmi? Jahon chempionatida ham siniysanmi? Mehmonga borgandan keyin o'tirasiz qarab, nima bersa o'shini yeyman deb. Nima desam bo'ladi? Tashkilotchilarni aybi. Mana bugun qarang, umuman boshqa narsa qo'yib qo'yishgan. Bo'ldi, sen yutding ikkinchi raund deb turamiz. Shu joyda men stolga qarab qaradim, uje 1 sekund qolgandi. Uje gol u yiqilib turibdi. Chunki men har doim aytganman, Qozog'iston O'zbekistonni har doim ko'targan. 14 ta vazn bo'ladi, 20 ta vazn bo'ladi, 10 ta, 5 ta vazn bo'ladi. Buncha chempion ola olmaysiz. Bu juda ham og'ir savol. Men uchun men masalan bunga bir narsa deb fikr bera olmayman, chunki rahmat, gap yo'q. Hasanboy yutdi dedi 100%. Kerak emas dedi, chunki 3-chi raund riskovat qilib nima qiladi? Urushib, katta tijoriy bo'lsa. U uje riskovat qilishni boshladi. U pamprapanga ketdi uje. Mana hozir biz apellyatsiya berganimizdan keyin apellyatsiyani ko'rib chiqishdi-da 99% biz yutqizardik. Kelajakni Plan Baby bilan rejalashtiring. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sportus sayti ixlosmandlari. Xabaringiz bor, Serbiyaning Belgrad shahrida boks bo'yicha kattalar o'rtasidagi jahon chempionati davom etmoqda. Albatta, ushbu jahon chempionatida terma jamoamiz a'zolari ishtirokida ajoyib g'alabalar bilan bir qatorda alamli mag'lubiyatlarning ham guvohiga aylandik. Umuman olganda, ushbu chempionat o'zgacha tus olmoqda. Sports.uz jamoasi shu yerdan sizlar uchun o'ziga xos eksklyuziv voqealiklar hamda intervyularni taqdim etishga harakat qilmoqdamiz. Hozir ham bizda ajoyib suhbatdosh mavjud. Ya'ni O'zbekiston boks terma jamoasi katta murabbiyi Rahmatjon Ro'zoxunov nishonimizda. Assalomu alaykum Rahmatjon aka. Nazarimda so'nggi g'alabadan keyin kayfiyatlar biroz ko'tarilgandir. Endi bola yutishdirsa, yana shuni kayfiyat ko'tarildi. Endi dastlab savolimiz baribir tayyorgarlik jarayoniga bog'liq. Nazarimda O'zbekiston boks federatsiyasi ushbu chempionatda ishtirok etish uchun barcha sharoitlarni yaratib berdi, to'g'rimi? Keling endi quraga nazar tashlasak, ya'ni qura haqidagi savolga javob bersangiz, ko'pchilikning fikriga ko'ra qura biz uchun omadsiz bo'ldi. Endi to'g'ri, endi bu yerda albatta kim to'g'ri kelsa shun bilan tushish kerak. Bu jahon chempionati. Lekin bitta narsa men o'zimning fikrim endi bu noto'g'ri deb o'ylayman, chunki kuchlilarni ikkita tomonga tashlash kerak edi, lekin bitta hozirgi kunda bularni harakatiga men tushunmay qoldim. Nimaga? Kuchlilarni bitta tomonga qo'yganda kuchsizlarni bir tomonga qo'ygan, hamma kuchlilarni bir tomonga qo'ygan. Menimcha bu o'zlarini shu ya'ni boshqalarning fikri bu boshqa davlatlardan ham, kuchsiz davlatlardan ham chiqib yarim final finallarga chiqib u davlatlarda ham shu narsani ommalashtirish bo'lsa kerak deb o'z fikrimga keldim shu narsani. Chunki bu meni bitta meni fikrim emas, boshqa murabbiylarda ham fikri bu narsa. Chunki o'ylang endi, olimpiya chempioni shu olimpiya sovrindori bilan uchrashishi, jahon chempioni jahon sovrindori bilan uchrashishi, bu menimcha nator deb o'ylayman. Bu yaxshi, juda ham chiroyli jang bo'lyapti, lekin yarim final final janglari xuniroq bo'lib qoladi. Chunki bu yoqdan kuchli chiqadi, u yoqdan kuchsiz chiqadi. Eng oson jang o'shanda bo'ladi. Bu yoqda bir-biri bilan tushib qiynalib chiqadi-da, u yoqda oson jang bo'ladi. Xuddi atay qilingandek, O'zbekiston Qozog'iston bokschilari dastlabki bosqichlardayoq bir-biriga ro'baro kelmoqda. To'g'ri, hozir har bitta jangimizdan keyin Qozog'istonga to'g'ri kelamiz, Qozog'iston bitta jangidan keyin bizga to'g'ri keladi. Endi bu har doim Qozog'iston O'zbekiston tengsiz raqobat bo'lgan qo'shnilarimiz bilan
Çünkü ben her daim etkenim, Kazakistan, Özbekistan'da her daim kötergen, Özbekistan, Kazakistan'da kötergen. Çünkü rakabat her daim bu yerde güçlük. Yani çünkü yani barbar eng dolzarb masala bu Hasanboy Do'stmatovning mag'lubiyati. Umuman ushbu jang borasida qanday fikrdasiz? Endi Hasanboyga kelsak, to'g'ri, Hasanboy professionalda 2 yildan beri shu o'z vazni bo'lmagani uchun anaqa uchun professional janglarni o'tkizdi. Ko'proq professionalga yondoshdi. Professional tomondan oladigan bo'lsak, qattiq zarbani e'tiborga olsak va shu nima deyiladigan точный ударga, ya'ni zarbani aniqlikka, aniqlikka oladigan bo'lsak, Hasanboy yutdi. Chunki biz hakamlar o'zimiz o'tirib hisoblab chiqqanimizda birinchi raundda ham, ikkinchi raundda ham 5 ta zarbaga Hasanboy ko'proq. Endi buni mana hozir boks shu ishqibozlari, murabbiylar ko'rsa bu narsani tushunadi. Chunki bitta Hasanboyga qarab bu narsani biz ko'rib ana qilganimiz yo'q. Chunki qozog'istonlik sportchini ham o'zimizni sportchi deb ko'rib chiqdik. Chunki shunaqa ko'riladi-da bu narsa. O'shanda 5 ta aniq zarbaga Hasanboy birinchi raunddan, ikkinchi raunddan. Bu yerda ozgina anaqa bo'lgani, keyin agar mana hozir biz apellyatsiya berganimizdan keyin apellyatsiyani ko'rib chiqishdi-da, birinchi raund yutqizdi deyapti, ikkinchi raund Hasanboy yutdi deydi 100%. Xo'p, 100% yutgan bo'lsa, masalan, Hasanboy birinchi raunddan kelgandan keyin u yoqqa jang ketgandan keyin Hasanboydim sirozim aytdim, Hasanboydim o'zingni bosdim, u yoqqa ketsam bo'ldi, aka hammasi yaxshi, normal hozir dedi. Tempi ko'taraman dedi, hammasi yaxshi bo'ladi dedi. Haqiqatan ko'rganinglarda tempi ko'tarib yo'q qildi. 5-0 kelish kerak edi bizga ikkinchi raund. Agar bizga 5-0 emas, mayli 3-2 kelganda ham Hasanboyning nastroyiyasi boshqacha bo'lardi. Mana ko'pchilik hozir yozib yotibdi internetda ham, boshqa narsada ham Hasanboyni baka o'yi tegmadi, otildi u. U uje riskovat qilishni boshladi. U pampropanga ketdi uje. Bo'ldi uje 2 raund ketib bo'ldi. Uje nima desa bo'ladi? Nokaut qilib olmadi. Qama, yo yiqitish kerak edi, yo anaqa shu. Shuning uchun uje shu narsani qilishga majbur bo'ldi. Agar hech bo'lmasa 3-2 bizga kelganda 3-chi raund umuman boshqacha bo'lardi jang. Chunki qozog'istonlik sportchiga ham u agar men bo'lganimda ham o'z anaqamga shuni aytgan bo'lar. Mana hozir bugun Lazizni bo'yini ko'rdinglar. 3-chi raund ishlama aylanib yur dedik. Kerak emas dedik. Chunki keyingi jangi o'zini sal. Chunki 1-2 raund yutib turibsan. 3-chi raund riskovat qilib nima qiladi? Urushib, katta tijillik bo'lsa. Shuning uchun biz aytdikki, aylan-aylan ora-orada urib-urib qo'y. Ora-orada urganda zarba yetkizgan. Faqat un bilan urushma, senga kerak emas. Baribir u keladi senga, u riskovat qiladi. Qozog'istonda endi murabbiylar ham juda tajribali murabbiylar, ular ham xuddi shu zadaniyatda. Hozir senga tashlanadi, senga harakat qiladi, sen aylanib qochib yuraver dedi. Xuddi shu narsa bo'ldi. Agarda ikkalovniki nechiya bo'lib qolganda, u ham majbur bo'lardi Hasanboyga ishlashga. Albatta. U jang umuman boshqacha bo'ladi. Tushunarli. Endi bevosita guvohi bo'lmoqdamizki, har bir bokschimizning o'zini shaxsiy murabbiylari tashrif buyurgan jahon chempionatiga, lekin Hasanboy Do'stmatovning murabbiy Zaydin Tayganbayevga ko'zimiz tushmadi. Bunga sabab nima bo'ldi? Bunga sabab chunki masalan, Andijondan kelgan bo'lsa, masalan, ikkita anaqa bitta murabbiy qo'yganmiz, Andijonlik murabbiyni qo'yganmiz. Shuning uchun u unga ham bunga ham qaradi, o'zingizlar ko'rgan bo'lsangiz, o'shaning uchun, chunki bu yerda trenerlar hozir mana birinchi marotaba 11 ta shu murabbiy tashrif buyurdi hammasi. O'shaning uchun shuna qilib bo'lib qo'yganmiz bolalarni. Sen unga qaraysan, sen bunga qaraysan. Chunki hozir murabbiylar ish bilan biz ko'proq hozir bu yerda boshqa shu raqiblarni o'rganib chiqish va ular bilan qanaqa ishlash, nima ustida ko'proq ishlayapmiz. Shuning uchun murabbiylarni u holga o'zimiz qo'yganmiz. Qaysi murabbiy kimga qarashi? Tushunarli. Bilamiz, terma jamoa tarkibini tanlashda bitta murabbiyni fikri emas, umuman jamoatchilik, keng jamoatchilikni maslahati asosida tarkib tanlanadi. Siz katta murabbiy sifatida ushbu tarkibdan ko'nglingiz to'lmoqdami? Aynan sizga qolganda ushbu tarkibni jahon chempionatiga olib kelarmidingiz? Yoki o'zgarishlar bo'larmidi? Endi nima desam bo'ladi? Bu narsani mani ichimda sir bo'lib qola qolsin, lekin men anig'ini aytaman.
Ben özüm közlegen bollarım ben bar idi. Misal etemem. Lekin bu benim içimde kaladı. Belki ben bunu iki gün içeri yetişim mümkün. Elbette. Şimdi ne desem olalım. Birinci orunda biz aldığım bu narsanı ben yetkeme. Ben fakat ben bir de sakin cetibayı içerim ettiler. Marat geliyi içerim ettiler. Biz hazır kemandanı şekillendirip alışımız gerek. Biz kimidir op çıkışımız gerek elbette. Bana hazır kuru yapsın. Yaşlar diyeyim op çıktık. Orası da tecrübeli sporçular diyeyim op çıktık. Nemege? Çünkü biz şekillendirmesek kegin değildi bizi aldığımızda Asya oylardır. Yana rakabat Kazakistan, Mongolia ve başka memleketler bizge en güçlü rakabat. Özüz bilez. Şunun için hazır bana başka memleketlerim karab oturge yok. Bana Kırgızistan'ı görüyoruz. Tolu tarkipti. Yardaniya'nı görüyoruz. Başkalarını görüyoruz. Japonya. Japonya. Bana kanaka otlu çıkıyor. Koreya. Bunlar hepsi bizge rakabat. Oşan için biz hazır ballarımızı yarmını Kazakistan'a cönettiği müsabaka yarmını Cahan Çempiyonatı yapıp geldi. O yerde hem güçlü sporçularımız var. Hemmesini ara arasından saralar saralar kim nimege kadırligini kuru alışımız gereği de indi doğru kimdir ben yeter ağzımıra bile Cahan Çempiyonatı değilsin isem mi? Bunlar sana yeter. Lekin bu ballarımız hem yaşlardan kip çıkınca yaşlarda Cahan Çempiyonatı da düşken. Cihanda Asya'da çıkan bunlar. Bunlar hem tecrübeli sporçular. Kaçandır barbar bunlar gibi suyanışımız gerek. Her zaman biz kattalarla suyanıp kalırsak ettiği biz geleceğimizi yok atıp koyuşumuz mümkün. Şunun için bunlarla alıp geldik. Elbette bitti hazır. Hem sınavda ötüşü attı bunlar. Hem özlerini kursatıp şu yerde burnuma dizdi. Hani, psikolojik tergelik kuruş gereğiydi. Çınarlı. Şimdi eng og'riqli mag'lubiyat baribir Shohjahon Abdullayev bilan yuz berdi. Bunga asosiy sabab nima bo'ldi? Umuman olganda ko'rsatmalar qanday bo'lgandi jang mobaynida, jangdan oldin? Albatta, u kattalar o'rtasida birinchi marta qatnashdi, yosh sportchimiz. Chunki ko'pchilik yozdi, men anaqanda ko'rdim. Men savol bergan edim o'sha yerda yig'ilishda, nima sababdan Mo'ydin Xo'jayev? Şu yıkı kiti yaptı. Şahjahan. Dolayıp ne? Ne için kiti yaptı? Bana öz anakasını toptu Naci dersini dedi. Şimdi biten arsa. Bu şahmet mi? Bu boks. Bu boks. Lekin opkara siz güdeyen köp kemin tarafı çünkü adamla yazıyor yaptı. Bola zor balayken terbiyelisi zor baladığını. Fakat o pıtışı yetişmedi. Doğrusunu etsem çıkışta onu güdeyen kettu hayacanlıydı. Özgü kildir o çıktık. Körgen bası birinci round o oygan geliyor. Bitti udar ötkizdi oturdu. Ötkizgenden ki ucu özge geldi o. Özge ikinci round ket etken de hem ucu biz üçün tırış abardı günge. Lekin onu bergen zarbala bu. Bu eğer eşitilip durdu. Beni geplarım ya başkan arsa var mı umbala uğruşma. Bu oldu sen yuttun ikinci round deyip durumuz. Şu cahil hemen stolge karar karadım ucu. Bir sekund kol geldi. Ucu gom. O yıkılıp durdu. Ne mi desem bana? Onge sapiyerini genç yüzyılda küçülüyemezydi. Tecrübe. Bu yerde tecrübe anıqa. Bana etibar şu narsaga asiz buladı. Onu bilişken işte yaş, tecrübesiz, küçüksüz rak tamange koyulgen. Küçülüyle bir tamange koyulgen. Onda cüleyem jiri bölgesi yakşıydı. Öyle ben ki bu yan bitti onge tecrübe. Çünkü 86 kiloda biz şu balanı gördük, şunu alıp geldik. Misal, ne hazır ösetken. Çünkü hazır vazınlar özgürlük etti. Onun işte vazın. Hemen yoldan bir dakika almışık etip kaldı. Hemen nasıl kurgan bu siz. Şunun için hazır az günü bir, ne dedi, eleydi, elengen deyip oladı da. Kekin hemen oranı önüne gelip. Bunun vakit gerek. Vakit gerek. Çünkü ben özümü tecrübemden, bana ustazımız Marat Galiç, bana başkalar mürabbiyle bile iş kıyanımızda 69 kilo vazından 71'e ötkenden kegen o bir yıl mı boyunca da turnir müsabakalarını görüp çıkış gerek. Hayırda kanaka hatası oldu, kayıtta kanaka yutkuzdu, kayıtta mamını yutuş gerek, kayıtta namı. Şu vazinge oranış için.
Hazır oylayın da o 80 kilodan 86 kiloga ketyapti da buna qanarsa. Bu bundan bu vesga o'tyapti da bu buna qanarsa. Mana hozir Zoirov 52 dan hozir 54 ga o'tdi. Unga ham vaqt kerak. Hamma aytadi, u olimpiyik chempion, chempion mira u yo'q. U ham odam, u ham inson. To'g'ri. Mana Kubinsam u ham odam 60 kiloda yutkizdi. Yana bitta sportchi yutkizdi. İkitasi yutkizdi. U ham odam. Hamma anaqa. Endi shu vaznga o'rganish kerak. Chunki u ham vaznini almashtirgan. Kimgadir bu yoqadi, kimgadir bu minusga ketishi ham mumkin. O'shaning uchun hamma narsani to'g'ri tushunishni ana qilaman, so'rayman. Hamma to'g'ri bu narsadan biz juda xursandmiz. Mana qancha yozuv bo'ldi, qancha anaqa bo'ldi. Sostavni almashtiringlar, sostavni ana qilinglar, murabbiyni haydanglar, uni haydanglar, buni haydanglar. Xo'p. Sen masalan haydading shu narsani. Bo'pti, shuni almashtirding. Uni almashtirgandan keyin men sizga hozir aytgandek 1 yil uni aylantirib chiqish kerak. Shu narsaga olib kelish uchun 1 yil 1 yil mobaynida turnir, musobaqalar, Osiyo, Osiyo birinchiligi, Osiyo o'yinlari, jahon chempionati shunga o'xshaganlarda uni elashingiz kerak. Kimdir murabbiy ketdi, murabbiy keldi, u 1000 tajribali bo'lguncha, u o'rganguncha 4 yil o'tib ketib qoladi. Unga vaqt kerak u murabbiyga. U narsaga kirish uchun vaqt kerak. Hamma sohada menimcha o'ylaymanki, masalan o'zingiz ham bitta mashinangiz bo'lsa, bir Nexia haydayotgan bo'lsangiz, Lacetti'ga o'tirgan bo'lsangiz, uni siz o'rgangan uchun unga vaqt kerak. Albatta. Misol olib qaraganda, men bu bilan bir aqllilik qilmoqchi emasman, yo bitta narsa emas, o'zimiz tajribamdan kelib ana qilaman. Masalan, 5 ta jahon chempionatini o'tkazdim. Osiyo o'yinlari, 2 ta olimpiada, qancha musobaqalarni ko'rdim. Biz ham bu hamma narsani elayda o'tkazib qolamiz. Hamma narsani. Ya'ni o'sha yanglishmasam birinchi raunddan keyin Shohjahon Abdullayevni o'tirgan o'rindig'i sinib ketdi. Adashmasam, hech qanday jarohat yetmadimi unda? Yo'q, hech qanaqa jarohat yetgan yo'q. Bu nima desam bo'ladi, tashkilotchilarning aybi. Mana bugun qarang, umuman boshqa narsa qo'yib qo'yishgan. Albatta. Umuman boshqa narsa qo'yib qo'yishgan. 3 ta oyoqli mo'rt narsani qo'yib qo'ydi. O'zi ringdagi bo'lish kerak. Hozir shunga ham bizani vaqtimiz ketyapti. Uni ko'tarib olib chiqishingiz kerak. Qo'yishingiz kerak, u ham bitta vaqt oladi. Mayli, bu narsadan bir bahona bitta narsa yasash to'g'rimi? Bu sport bu. Bu boks bu. Chunki boks bu qayerdadir tan berishing kerak. Qayerdadir xursand bo'lishing kerak. Qayerdadir tan ber. Tan berish ham bu bitta nima desam bo'ladi, bu o'zi ali bir olijanoblik bitta anaqaga kiradi deb o'ylaymanda. Tan berish. Albatta, shu bilan birga o'z haq-huquqingizni ham talab qilib olish kerak-da, to'g'rimi? Yaxshi, keyingi savol albatta bu ham og'riqli savol. Bugungi ishtirokimiz omadsiz yakunlandi. Ya'ni boshlandi. Asosiy ishongan bokschilarimizdan biri Mirazizbek Mirzaxalilov mag'lubiyatga uchradi. Bu jang haqida qanday fikrdasiz? Bu jang haqida shu biz qo'ygan Mirazizga qo'ygan taktikamiz Amerika tomonidan xuddi shu narsa bo'ldi. Shu narsa bo'ldi. Chunki shu jeb. Shu jeblarni birinchi raundda sal o'tkazdi. Lekin ikkinchi, uchinchi raund ko'rdingiz o'zingiz. Mirazis nima desam bo'ladi, ustunlik. Endi bilasizmi, men bitta narsani aytamanki, qachonki siz kuchli bo'laversiz, shu hamma kuchlikka anaqa bo'laveradi. Qarshi. Endi bitta narsani o'ylash kerak-da bu yerda ham. Bitta narsa bor yana. Men shu narsani aytmoqchi bo'ldim majlisda, lekin qo'y deb o'zimda ushladim. Hozir mana bunday gap. Biz masalan shuncha narsani o'tgan bo'lsak, hakamlar o'tirgandan biz bilamiz. Kim nima qayoqqa o'tirdi? O'sha Amerikaga kim o'tirganini biz ko'rdik-da, o'q dedik-da, sirasi. Nimaga? Chunki hozir olib qarasangiz, masalan Kubinslar masalan Azerbayjonga tushyapti. Kubinslar Azerbayjonga tushyapti. Kubinslarning treneri Tailandda ishlayapti. Kubinslarning treneri Bolgariyada ishlayapti. Kubani bolasi Bolgariyaga tushyapti. Endi o'ylang. Amerika qit'asidan, shu nimasidan
Kolumbiya o'tiribdi. Kolumbiya. O'tiribdi uje Kuba. Tushunyapsizmi? Argentina o'tiribdi. Bo'ldi uchtasi ularga beradi. Siz bundoq ko'ring kimlar Sudestoda o'tirgan. Uje o'tiribdi. Men chiqyapman ringga o'zbekman. Misol. Men bitta mamlakatda ishlayapman. Siz o'zbek sudyasiz. Uje 1-0 menda. Sizga u farqi yo'q, siz neutralni o'tiribsiz, lekin siz men uje siz bitta qarab ko'zimni sizni men uje siz meni tushunasiz. Masalan, men o'zim sudya bo'lib o'tirsam, meni agar anaqam tushsa, men shunga ba'bir sal bo'lsa ham yon bosamanda. Tushunyapsizmi? Mana hozir aytishyapti, mana haqiqat, haqiqat, haqiqat chiqilib bo'lsa haqiqat. Shu borada ham e'tiroz bildirsa bo'lmaydimi? Ya'ni hakamlar oldindan e'lon qilinadi nazarimda. Shunga e'tiroz bildirsa bo'lmaydimi? Endi shu narsani ko'tarib chiqmoqchimiz biz, chunki shu narsaga ham e'tibor berish kerak. Albatta. Chunki masalan ko'p anaqalar, bo'lmasam o'ylaydim, mana hozir qarang. Laziz Hamaronni 5-0 ga urdi, misol. Lekin 4-1 kelyapti. Yaponiya bizga protib beryapti. Yaponiya bizga protib beryapti. O'ylang. Nimaga? Ertangni Yapon bilan chiqmasin mo'jimi? Ha, tushunadim. Bu yerda shaxmat o'yinda, bu yerda shaxmat o'yin. Shaxmat o'yin. Men endi bu bilan nima desam aytmoqchiman. Bir haliga hakamlarni yomonlamoqchi emasman, yo boshqa narsalarni yomonlamoqchi emasman. Biz o'zimiz ishlashimiz kerak. Bolalar bilan ishlashimiz kerak, yana kuchliroq tayyorlanishimiz kerak. Chunki keyingi Osiyo o'yini, keyingi jahon chempionati bizda, O'zbekistonda. Bunun bilan biz bo'shashib qolishimiz kerak emas. Bunun bilan biz oldinroq yurishimiz kerak. Sinachi yana ko'rib olishimiz kerak. Mana yaqin yanvar oyinda oyda 19-22 yoshli o'rtasida Osiyo birinchiligi bo'ladi. O'zbekistonda bo'ladi. Keyingisi jahon Osiyo o'yinlari, Osiyo o'yinlaridan keyin jahon chempionati bizda bo'ladi. Bu hammasini saralab, hamma joyda ko'rib, olib chiqib olishimiz kerak. O'shanda bizning komanda kuchli bo'ladi, yana bir 4 yil tortib beradi. Hatto dur hozir bunda chuqurga tushib turibmiz. Chiqib bir tushyapmiz. Lekin bitta narsani bilish kerakda, to'g'ri. Hozir O'zbekistonda Allohga shukr boks brend bo'lib qoldi. Boks zo'r bo'ldi. Hamma boksga rahmat, gap yo'q. Lekin 14 ta vazn bo'ladimi, 20 ta vazn bo'ladimi, 10 ta, 5 ta vazn bo'ladimi, buncha chempion ola olmaysiz. Qayerdadir yo'qotish bo'ladi, qayerdadir yutish bo'ladi. Bunga ham bir anaqa bo'lish kerak. Agarda biz 14 ta bo'lib 14 ta chempion bo'ladigan bo'lsa, unda dunyoda boks yopilish kerak-da. O'zbekdan boshqa qolish kerak emas. Lekin Mirazbek Mirzaxalilovni jangiga protest bersa, menimcha to'g'ri bo'lsa kerak edi. Endi bitta narsa, biz shu narsani qilmoqchi edik, protest bersak bo'lardi unga. 99% biz yutqizardik. Sabab Naslingiz davomchisi zurriyodingiz haqida orzu qilyapsizmi? Siz farzandli bo'lishdan oldin organizmni kerakli bo'lgan vitamin va minerallarga boyitish haqida o'ylab ko'rdingizmi? Sizga Spiralin va Mamulin kompleks preparatlari orzuingizdagi farzandingiz tug'ilishini yaqinlashtiradi. Mamulin va Spiralin tarkibiy qismi nafaqat ayol va erkak jinsiy a'zolarini faoliyatini faollashtiradi. U butun inson tanasini ish faoliyatini yaxshilaydi. Spiralin spermatozoidlarning harakatchanligini, foiz miqdorini oshiradi va nuqsonli bo'lishni kamaytirib, farzandli bo'lishingiz ehtimolini oshiradi. Mamulin ayol organizmini homiladorlikka va homiladorlik davrini oson kechishiga, tug'ruq davri asoratsiz kechib, sog'lom bola tug'ilishiga sharoit yaratishga yordam beradi. Batafsil ma'lumot uchun planbaby.uz saytidan ro'yxatdan o'ting va sizga malakali mutaxassislar javob beradi. Hozirroq qo'ng'iroq qiling. 71 kod bilan 200-08-05 mahsulot sertifikatlangan. Sabab Amerikan birinchidan Amerikan bu o'shani e'tiborga oldik. Ikkinchi tomondan qo'rqqanimiz bizani cho'chiganimiz. Hali oldinda shuncha bolamiz turibdi, hali birinchi hali hozir bizda yarim final, final janglari xudo xolisa turibdi-da. Biz hozir bu narsani o'zi 3 ta beriladi, 3 ta. Agar bu 10 ta bersak, hammaga yozaversang, qarab chiq, ko'rib chiq deb bizga borib dokazat qilib ko'rsatib bersak-da. Biz ham masalan Hasanboyga apellyatsiya bergan bo'lsak, o'zimizni o'zi osmondan olganimiz yo'q, 5 marta ko'rib chiqdik bu narsani. 5 marta ko'rib chiqdik.
uni bizni bola deb ko'rib chiqdik. Uni sapernigini qozoq bolamiz bizni bola deb ko'rib chiqdik. O'zimizdan o'zimiz berganimiz yo'q. Biz hozir o'tirib bitta gaplashdik. Nima qilamiz? Beramizmi, bermaymizmi? Qana qilamizmi? Men bu yerda manda qilsak, manda qiladi, bu yerda buna qilsak, buna qiladi. Chunki hozir berganimiz bilan yo'q desa, yana bitta apel bitta qoladi bizda. Bir dona qoladi. Abiyoda hali 10 ta bolamiz turibdi. Biz qana qilib ana qilishimiz kerak? Shunday. Riskovat qilish qiyinda bu narsa. Rahmatjon aka, qarang, shu chempionatni kuzata turib, to'g'ri, misolchun Hasanboy Do'smatovni mag'lubiyati sabablari keltirib o'tildi. Misolchun Hasanboy Do'smatov juda yaxshi harakat qildi. Lekin e'tibor bilan kuzatsak, mana Qozog'iston tarkibida Beknur Magambet professionaldan havaskorga qaytib mag'lubiyatga uchradi. Endi ehtimol shu Hasanboy Do'smatov ham buni safiga qo'shishimiz mumkin. Demoqchimanki, professional boks degilarni havaskor boksga jalb qilish to'g'rimi ekan? Bu juda ham og'ir savol men uchun. Men masalan bunga bir narsa deb fikr bera olmayman, chunki haqiqatan professional umuman boshqa narsa, havaskor umuman boshqa narsa. Masalan, professionalda Hasanboylarni ko'rasiz, nima desam bo'ladi? Ikkala baland yutadi. Nimaga? Har bitta zarba juda ham kuchli, ham har bitta zarba hisobga olinadi. Albatta tezlik kerak. Albatta uchtalik udonlar kerak. Bitta harakat kerak. Bitta ularni 12 raund ishlaydigan anaqasi 3 raundda o'tib ketib qoladi. 3 raunddan professionalga bular o'rgangandan keyin havaskorga ancha qiyin. To'g'ri. Ancha qiyin, tezlashish qiyin. Tezlashish juda ham qiyin. Unga kirib olguncha qiyin. Bular kelgan havaskorning u yoqqa boryapti-da, u yoqda qilishi qiyin. To'g'ri. Tushunyapsizmi? Endi biz uni ham, buni ham hammasini issiqda ham, sovuqda ham chiqib ko'rishimiz kerak. O'shanda keyin bitta qarorga kelamiz. Keyinchalik masalan, "O, professional desa, stop, может. Или же давай." To'g'ri. Tushuntira oldim men sizga? Или uni ham, buni ham sinab ko'rishimiz kerak. Tushunarli. Hasanboy yomon jang o'tkizgan yo'q. Albatta. Yomon jang o'tkizgan yo'q. Aytayapman, 5 ta udarga ko'p. Faqat seriya emas. Faqat seriyamiz. Endi unisini bilmadim. Tushunarli. Umuman ushbu jahon chempionatida qanday natija ko'rsatishimizdan qat'iy nazar terma jamoa tarkibi rotatsiya qilinadimi? Endi hozir yana bir marta aytaman sizga. Hozir u yoqda ham bolalar kutib turibdi. Hammasi bir-birini o'rnini bosa oladigan bo'ldi. U bolalarni ham qayerdadir sinab ko'rishimiz kerak Osiyo o'yinlarigacha. Albatta. Masalan shu Marazizni ham ko'rganimizda, o'qiganimizda hamayoni yutib kelganda Marat aka, To'lqin qilichi, men ularni Piterga olib borganmiz. Piterda sinab o'z ko'zimiz bilan ko'rgan bu bola dastoyin davay deganmiz. Tushunarli. Shuning uchun hozir men u yoqdagi bolalar sinalyapti, ularni ham men bitta narsa deb ayta olmayman. O'yta hozir mana 71 kiloda yaxshi bolamiz bor. Yana o'rin bosayotgan 63 kiloda yaxshi bola bor. Mana kecha Qozog'istonda chempion bo'ldi. Boshqa vazirlarda bolalar bor. Ularni ham hammasini bir saralab ko'rish kerak. Bu bilasizmi nima deydi? Bu yerda psixologiyada uyingizga borib o'tirsangizda xohlagan ovqatingizni davay deysizda. Mehmonga borgandan keyin o'tirasizda qarab nima bersa o'shini yeyman deb. O'shanga moslasha bilish kerak, o'sha mehmondorchilikda o'zini tuta bilish kerak, o'zini psixologiyasini tayyor qilish kerak, gapiga chiroyli gap javob qilish kerak va shunga raqibga qarshi bir narsani natijaga erishish kerak. Mani fikrim bu. O'shandagina bizda bo'ladi. Lekin hozir bizda bitta O'zbekistonda boksni ozgina mamlaka anaqa bir aytaman bir elay bo'ladi-da, elaydan bir o'tish kerak hammasi. Elaydan o'tmaguncha bizga bitta narsa deyolmaymiz. Shu tushunarli. Mana ishongan bokschilarim Hasanboy Do'smatov, mana Mirazbek Mirzahalilov mag'lubiyatga uchradi. Aynan ushbu omil boshqa bokschilarimizning ruhiyatiga salbiy ta'sir qilmayaptimi? Ruhiy jihatidan ham ish olib borilyaptimi terma jamoada? Albatta, chunki mana hozir ham o'zingiz ko'rdingiz, hozir yig'indan chiqdik. Bu narsalar hammasi
o'tirib janglar ko'rib chiqilmoqda hammasi. Ko'rilmoqda. Bolalarni bir-biriga ta'sir qilmasligilarini biz e'tiborga olyapmiz. Shuni oldini olyapmiz va ular bilan shu bo'ladigan janglar, kim bilan bo'ladigan janglarni ham o'rganib chiqmoqdan. Chunki ichida ko'p yoshlar o'sayotgan bolalar, bularga to'g'ri tushuntirib, to'g'ri anaqa borilyapti. O'ylaymanki, bolalar to'g'ri xulosa chiqarib, biz qanday ularni psixologik tayyorgarligini tayyorlarsak, shunga qarab bular albatta natijani ko'rsatadi. Chunki bolalarimiz hech kimdan kam emas. Albatta. Bolalarimiz oshiqcha bo'lsa, oshiqcha bir mashg'ulotlarni o'tkizdiki, ulardan kam o'tkizgani yo'q. Chunki mana O'zbekiston Federatsiyamiz va boshqa sport qo'mitasi, turizm, olimpiya qo'mitasi hammasi bizga juda ham katta yordam berib va qo'llab-quvvatlab turibdi. Ularga mingdan-ming rahmat. O'quv mashg'ulotlarini tayyorlab, mana o'zingizlar ko'rdinglar, Kuba bilan birga o'quv mashg'ulotlari bo'ldi. Shuning uchun faqat bolalarni shu psixologik tayyorlab olib chiqish kerak va to'g'ri kim qanaqa tayyor bo'lsa, shunga qarab albatta rezultat ko'rsatadi. Faqat bular fizika tomonidan mana ko'ryapsiz, bitta bironta charchab qolib yo birinchi sinfga, hamma yerdan tayyor. Faqat psixologik tayyorgarlik shuni yengib o'tsagina, xudo xolisa yaxshi bo'lishi kerak. Umuman olganda terma jamoada psixolog ishlaydimi alohida? Endi bilasizmi, psixolog bu yerda Marat Galiyevich, men To'lqin Qilich. Nimaga? Chunki biz shuncha yildan beri ular bilan yotib, turib bilan. Endi mana boshqa mamlakatlarda u yoq bu yoqda mana psixolog u yoq bu yoq deydi. To'g'ri gap bo'lishi mumkin emas. U psixolog albatta boksga kirish kerak. Bokschi bilan yotish kerak, bokschi bilan turish kerak. Bokschi nima nafas olib, nima chiqarayotganini bilish kerak. Nimaga men Shohjahonga bo'lmasam etdim? İkinci round bo'ldi, urushma, aylanib yur. Dam ol. Agar shu syomkada eshitsiz shu gapimni. Syomkada eshitsiz shuni aytganman. Nimaga? Chunki 3-chi nomim unda sal charchash holati bo'ladi. Charchash holati. Shuni yengib o'tish uchun shu narsani men aytganman. U udori o'tgan sari shu narsaga berilib ketib qoldi. O'sha hamma psixologik shu narsalarni biz to'g'ri tayyorlashimiz kerak deb o'ylaymanda bolalarni. Hammasini. Chunki mana eng g'alamni mana psixolog mana Marat Galiyevich keltirib beradi. Bu bunaqa bo'ladi, bu bunaqa. Mana qilasan, mana buni. Mana bu yerdan o'tib ketmayman, mana bu yerdan to'g'ri bo'l. Bo'ldi, shunga qarab ishlansa, hammasi yaxshi bo'ladi. Hech qanaqa bir anaqa bo'lmaydi deb o'ylayman. Tushunarli. Rahmatjon aka, baribir sportchilarning sog'lig'i birinchi navbatda. Shu nuqtai nazardan o'zimiz ham yashayapmizki, Belgrad shahrida baribir taomlari, ovqatlarida biroz muammo bor-da endi. Bizda o'zimizni o'zbek milliy taomlari yo'q albatta. Shu ma'noda ovqatlanish retsepti qiynamayaptimi sizlar? Yo'q, qiynamayapti deb o'ylayman, chunki biz o'zimizni zapasimiz bilan kelganmiz, hamda bularga mana shokoladdan tortib hamma narsa. Nimaki bo'lsa, federatsiya tomonimizdan hamma narsa muhayyo qilinadi. Hamma narsa muhayyo qilinadi bolalarga. O'shaning uchun bu narsada anaqa yo'q. Chunki hali gapingizga yana ozgina qaytsam, psixologiyaga. Hamma mamlakatda psixologiyasi boshqachada baribir. Albatta. Bizda mentalitetimiz boshqacha. To'ppa-to'g'ri. Biz o'zimizni o'zbekona gaplarimiz bilan, o'zbekona anaqamiz bilan ularni ruhlantiramiz. Ruhlantira olamiz. Endi haliga psixolog bitta joyda o'rganib kelib turib, bir qilsang mana bunaqa bo'ladi, ikki qilsang mana bunaqa bo'ladi, uch qilsang mana bunaqa, bizni bolalar zerikib qoladi. Biz bu narsani qo'llab ham ko'rganmiz psixologda. Keyin bolalar bilan gaplashsang, bog'dan kelsang, tog'dan keladi. O'shaning uchun biz o'zimizni har bitta odamni men harakat qilaman jangchini nozik tomonini topish kerak. Nozik tomonini topish kerak. Nimaga? Ota-onasi bilan suhbatlashaman u bilan. Qaytadir nozik joy bor. Shunaqa joylari borki, men uni eshitib o'zim yig'laganman. Mana kuni kecha bitta ota-ona bilan gaplashdim, shunaqa narsani aytib berdi, men o'zim yig'lab oldim. Shu narsa. Hozir shu narsa mana enzamda turibdi.
Allah nasip etse şunu ringde eslatsam, bunu o başkaça uyg'onadi. Biz o'zbek yo'ni o'zimizni anaqamiz bir mentalitetimizga xos. Boshqacha, ha. Bir boshqacharoqda buni hamma biladi. Tushundim. Ushbu jahon chempionatida ko'plab yulduzlar ishtirok etmayapti-da. Masalan, o'sha Bahodir Jalolov o'zimizni yoki o'sha Zef Clark, Murat Aliyev, Pet Makkormak, xullas-da Qamshibek Ko'nkabayev ularning ishtirok etmayotganligi jahon chempionatining nufuzini tushirib qo'ymayaptimi? Endi bilasizmi nima? Birinchidan jahon chempionati olimpiada o'rtasida juda ham qisqa bo'lib qoldi. 2 oydan keyin jahon chempionati. Endi bitta olimpiadaga bola 4 yillab tayinlandi, 5 yil tayinlandi psixologiyasiga. 5 yil o'ylang. 5 yildagi to'plagan narsasini bittada chiqarib yubordi-da, 2 oyda yana uni qaytib yig'ib olish qiyinroq. Agar Mirazizda ham ko'rgan bo'lsangiz, endi minus tomonlarini. U qanaqa seriyalar uradi, dadalar. Albatta. Bu hamma narsasini olimpiadaga bergan. Borini. Borini bergan. Mana bu yoqqa keldi. Balkim qaytadir, nimadir chiqmay qoldi. Balkim biz bunga dam berishimiz kerak edi. Misol aytdim-mi? O'shaning uchun nima desam bo'ladi? Shu e'tiborga olgan holatda ko'p yulduzlar qatnashmayapti. Agar Bahodir Jalolovni ham oladigan bo'lsangiz, unda ham ko'p perilif ko'p bo'ldi. Albatta kelib oxiriga anaqalarda qo'shilib shu mashg'ulotlarimizga qo'shilib trenovka qildi, lekin baribir u anaqada emasdi. U formada emas. Shuning uchun Lazizbekka yo'l berdi, Lazizbek. Endi bularni ham qachondir sinab, bularni ham qachondir olib chiqish kerak, qachondir akalarini bular ham o'rnini bosish kerak. Bitta anaqaga ushlab turish ham bu noto'g'ri deb hisoblayman. Chunki bilasiz, O'zbekistonda juda ham charm qo'lqop ustalar juda ham ko'p. Otilib chiqadigani ham ko'p. O'ylaymanki, sek-sekin shunga o'xshagan yulduzlar albatta kelib chiqadi. To'g'ri, albatta ushbu jahon chempionatini kuzata turib biz kutmagan mamlakat vakillarining ajoyib harakatlariga guvoh bo'lyapmiz. Demoqchi bo'lganim, aynan ushbu bokschilarning yuksalishiga, ushbu bokschilarning bor kuchi bilan ringda jonini berayotganligiga menimcha o'sha mukofot pullarining salmog'i ham rol o'ynayapti, to'g'rimi? Masalan, o'ziga xos motivatsiya beradi. Mana hozir siz shu narsani gapiryapsiz, lekin mana hozir biz har kuni yig'inimiz, shu ko'rib chiqish joyi bo'lsa, biron marta shu pul to'g'risida hech kim eslagan yo'q-da. Biron marta birontasi pul to'g'risida eslagan yo'q. Mana bunday olib qarasangiz, hozir men sizga misol keltirib beraman. Eronni oling, qanaqa hozir lider zo'r ketyapti. Yaponiya zo'r ketyapti. Mana Qirg'iziston ham bugun Yordaniyani yutdi, mana bular. Nimaga? Sabab nima? Sabab ko'p mamlakatlar mo'j yangi bolalarini olib kelgan. Eron, Yaponiya, masalan, boshqa mamlakatlar ko'pi nima deydi? O'sha bizni bolalar bilan birinchi raqamli oldingi bolalar bilan urushib yurgan bolalarni uchab turibdi-da bolalarni. Shularni olib, ularning o'piti ko'p bizanikidan. Albatta. Boshqa anaqadagilarda ham o'piti bizanikidan ko'proq uchab turgani. Shuning uchun ular liderga o'xshab turibdi. Tushuntira oldimmi? Akalari, ukalari bilan tushyapti. Ular yanada ham psixologiyaga tayyor hali yetganimizda. Yana ham hali nima bo'ldi, masalan, bu o'zbek yangi kelibdi. Yo bo'lmasa, bu buni ko'rmaganmiz, chiqaytdi. Yo biror narsa degan psixologiyaga tayyorgarligim bordi, psixolog tayyorgarligi bor. Shu jumladan ular menda qilib turibdi hozir. Shu narsani aytayapman, hozir elaydan o'tkazib biz bitta anaqani ushlab oladigan bo'lsak, o'shani bizga yutqizsa ham, sekin-sekin shuni pishirib borsak, albatta olimpiadada, keyingi jahon chempionatlarida o'z mevasini beradi. Tushundim, albatta. Rahmatjonaga mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Aynan intervyuni so'ngida shu biroz tushkunlikka tushib qolgan muxlislarga aytar so'zingiz. Endi biz nima deydim? Allohga shukr. Shaxmatdan yutkizsa ham bor, boksga bor, ya boshqa sport anaqalar aytmayman, bor boksga borsang yutasan.
degan osoniq bo'ldi. Chunki biz o'z nima deydiligi g'alabalarimiz bilan hammani o'rgatib qo'yganmiz. Alloh hali oldimizda hamma narsa. 10 ta bolamiz hali turibdi. Biz hali bu narsa bilan qo'limizni mundoq tashab qo'yishimiz kerak emas. Albatta. Chunki bolalarimiz ham hammasi o'q, masalan, o'zbek bilan tushibman deganda bir ana qiladi. O'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'lish kerak. Biz o'z ustimizda ishlaymiz, ularni xursand qilishga harakat qilamiz. Qali gapim gapda. 14 ta bola bilan kelsang ham, 15 ta bola bilan kelsang, 15 ta chempion ola olmaysan. To'g'ri. Ola olmaysan. Bu yerda juda ham chiroyli janglarni ko'rsatish kerak. O'sha chiroyli janglarimiz bilan "uh" deydigan qilib, hali bir odamning yuragida qoladigan bo'lish kerak. Ertaga shu O'zbekistonimizga borganda hammasi "mamni yutdi, mamdaqa bo'ldi" deydigan olimpiadadan kelganimizda xuddi shunaqa gap bo'ldi. Xuddi shunaqa bo'ladigan biz janglarni o'tkazishimiz kerak. Avvalambor ishlashimiz kerak, ishlashimiz kerak, bolalarni tayyorlashimiz kerak. Shu g'alabalarni qo'lga kiritib, vatanimizga yorug' yuzlar bilan borish kerak. Biz murabbiylar, doktor, hamma federatsiyamiz hamma narsani qildik, ochib pishirdik. Xudo xolisa o'shani chiroyli qilib, damlab chiroyli qilib shuni olib chiqishimiz kerak. Shu bizani qo'llab-quvvatlab turganlarga, shu fursatdan foydalan hammasiga rahmat deyman. Kimki negativ yozgan bo'lsa ham, nima yozgan bo'lsa ham, u ichi achiganidan, shu bizni yutishimizga ana qilganidan ular kuyib pishadi. Ularga mingdan ming rahmat aytaman. O'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'lishi kerak. Albatta, bu borada omad tilaymiz va o'ylaymizki, chempionlar bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Barchaga rahmat. Sog' bo'linglar. Bizga ham sog' bo'linglar, rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar.